Assalomu alaykum hammaga. Bazaviy hisoblash miqdori oshishi ortidan yo'l harakati qoidalarini buzganlik uchun jarima ham oshadi. 1-iyundan boshlab davlat xizmatlari uchun soliqlar, yig'imlar, bojlar, jarimalar va to'lov miqdorini aniqlashda ishlatiladigan bazaviy hisoblash miqdori 270 ming so'mdan 300 ming so'mga oshgani haqida xabar berilgan edi. Bunda jarimalar huquqbuzarliklar sodir etilgan vaqtdagi eng kam ish haqqi miqdori bo'yicha to'lanadi. Masalan, 28 may kuni haydovchiga transport vositasida harakatlanishda telefondan foydalanilganligi uchun ma'muriy bayonnoma tuzildi. 1-iyundan jarimalar miqdori oshishiga qaramasdan mazkur haydovchi 60 kun ichida 28 may kunidagi amalda bo'lib turgan jarimalarni to'lashi lozim bo'ladi. Amalda 270 ming so'mdan hisoblab kelingan yig'imlar miqdori 1-iyundan boshlab 300 ming so'm hisobida karalanadi. Ya'ni bazaviy hisoblash miqdori 1-iyundan 300 ming so'm deb belgilandi.